Bulun bor, assalamu aleyküm. Aziz dostlar, aziz kadirdonlar. Barchalarga assalamu aleyküm. Dostlar, bu videonun çıkarışından maksat bizi oldingi çıkarken videolarımızga birkaç salbiy fikirler bildirishibdi. Men o'shaning uchun ham bu videoni chiqarib ko'rsatmoqchi edim. Men anchadan beri bu saytda ishlab kelyapman. Ko'rib turganlaringdek hozir ham ishlayapman bu saytda. 100% ishlab kelyapman bu saytda. Do'stlar, saytda avvalambor ishlashni bilish kerak. No, kimnidir fikri bilan, kimnidir kallasi bilan yurish kerak emas. Odamzod o'zining fikri bilan yurish kerak. Men birinchi marta 15 ming rubl depozit qilib va o'sha pulimni 100% to'lagandan so'ng yana 15 ming rubl depozit qilishni boshladim do'stlar. Va hali ham ishlashda davom etyapti mani. Bu mana shu profilim hali ham ishlashda davom etyapti. Ko'rib turganlaringizdek, hozir chiqarishim uchun desktopni 44670 rubl pul bor desktopni chiqarishim uchun do'stlar. Men ko'rib turganlaringizdek, summa depozit, mana depozit qilgan summa 30 ming rubl depozit qilganman bu saytga. Hozirgacha chiqargan pulim 84063 rublni tashkil etadi do'stlar. No, o'sha salbiy gapirayotgan do'stlarimizga avval ishlab ko'ringlar. Normal 500 rubl, 600 rubl yoki 100 rubl, 200 rubl bilan ishlab ishlolmay bizga salbiy fikr bildirmang. Havo tiqing, mana 10 ming rubl tiqing, 5 ming rubl tiqing. Yo, kattaroq normal summa tiqib ishlab ko'ringlar. Ana undan so'ng yana salbiy fikr bildirasizlar do'stlar. Hozir biz o'zimiz chiqargan pullarimizni ham ko'rsatib o'taman do'stlar. Nechi pul chiqarganman. No, videodan maqsad kimnidir bu saytda ishlasin deyish emas. Bu saytda kimnidir ishlasin deyish emas. Xohlagan odam ishlaydi, hammaning puli o'ziniki. Xohlagan odam ishlaydi, xohlamagan odam ishlamaydi. No, o'sha xohlaydigan akalarimizmi, ukalarimizmi, kim bo'lsa ham sayt manzilini video rolik ostida qoldiraman. Bemalol o'tib, ro'yxatdan o'tib ishlab ko'rishlaringiz mumkin. No, ishlamayman degan bizni videoga salbiy fikr ko'rmanglar. Sekingina chiqib ketinglar, bo'ldi, всё, sizlarni men privilegiat qilayotganim yo'q. Yo'q, ishlanglar deb majburlayotganim yo'q. Yo'q, men bir falsifka sayt chiqarayotganim yo'q. Hamma o'z xohishi, hammani o'z xohishi o'z qo'lida. Bemalol kiringlar, mana ishlab ko'ringlar. Avvalambor saytda, любой investitsionniy saytda 100 rubl, 200 rubl bilan ishlab bo'lmaydi. 100 rubl, 200 rubl qo'yasizlarda, bizni lechkaga kirib olib yozasizlar. Unaqa emas, bunaqa emas deb. Ishlanglar mana 10 ming rubl, 5 ming rubl qo'yinglar. Ana undan so'ng gapiringlar, agar shunday ham bo'lmaydigan bo'lsa, undan so'ng gapirsanglar yarashadi. Chiqarmasdim bu videoni, to'g'risi. Ja, o'sha mana shu videomizga salbiy fikrlar juda ham ko'payib ketganligi uchun bu videoni chiqaryapman do'stlar. No, hozir o'sha salbiy fikrlarni bildiradigan do'stlarimiz talabiga binoan hozir biz ko'rsatib o'tamiz chiqargan summalarimizni ham. Endi do'stlar, hamma narsaga salbiy fikr bildirish kerak emas. Sal uyoq-buyoqqa e'tibor berib ko'rish kerak. Haqiqatan ham nima bo'lyapti, nima qo'yyapti? Mana ko'rib turganlaringdek, 17 ming rubl pul chiqarganmiz, 23 ming rubl pul chiqarganmiz, 10 ming rubl pul chiqarganmiz, ko'rib turganlaringdek, no, mana bu ming rubl emas, mana ko'rib turgan bo'lsanglar, 4 ta noli bor. 10 ming rubl o'sha salbiy fikr bildiradigan akaxonlarimiz. 23600 rubl, bu 17 ming rubl. Iltimos, nollariga ham e'tibor beringlar, jalba qilmasdan. 8 ming rubl chiqarganmiz mana 8 ming. 13068 rubl pul, 550 rubl pul va hokazo davom etib ketaveradi mana ko'rsanglar. Mayda-mayda mana ichim qizib ketib chiqaraverganman mana 1200 rubl, 900 rubl. Chiqazib olaverganman. Xo'sh, KB'ga chiqazganman, Payerga chiqazganman, chiqazib olaverganman do'stlar. Iltimos, o'sha salbiy fikr bildiradiganlar, ishlamasanglar, ishlamanglar.
Sizlarni hech qanaqa majburlayotganim yo'q yoki bir undayotganim yo'q. Prosta tek ishlashni bilish kerak bo'ldi, siyo. Boshqa gapim yo'q. Hammani o'z yo'rig'i o'ziga. Hammani aqli o'zini boshiga. Bizni videoni ko'rib, ko'tini kavlayotgan do'stlarimiz o'zlaringga boqinglar. Men hech kimni majburlamayman. Prosta tek o'sha ishlaydigan odamlar uchun videoni tagiga silkasini qo'yaman. O'tinglar, marhamat, ishlanglar. No, ishlamayman degan odamni majburlamayman, do'stlar. Sayt realni hozirgacha 100% to'lab kelyapti. Men o'zim lichni o'zim ishlab kelyapman, do'stlar. Yaqinga ham depozit qilganman, ko'rib turgan bo'lsanglar, mana hozir hisobimda mana 44670 rubl pul mavjud. No chiqarsam bo'ladi, hozir ozroq ko'paytirib chiqarmoqchiman. Endi mana bir 50 ming, 60 ming qilgandan keyin chiqazib olmoqchiman, do'stlar. Xo'sh, do'stlar, saytga kelsak, do'stlar. Saytdan ro'yxatdan o'tgandan so'ng sirasi nastroyka bo'limiga o'tib, nastroyka bo'limidan siz o'zingizga kerakli bo'lgan kashroklarni saqranet qilib olasiz. Saqranet qilgandan so'ng bemalol popolnaga o'tib depozit qilib ishlashlaring mumkin, do'stlar. Videomiz shundan iborat. Prosta tek bu videoni ham chiqarmoqchi emas edim. Juda ham ko'p salbiy fikrlar bo'lgani uchun chiqarishga harakat qildim. No, hech kimni majburlamayman, do'stlar. Xohlovchilar o'tib ishlanglar. Xohlamaydiganlarni majburlamayman. O'zlaring bilasizlar. Fikr o'zlaringda, aql o'zlaringda, bosh o'zlaringda. Xohlovchilar uchun video rolik ostida sayt manzilini qoldiraman, do'stlar. Keyingi videolarda kanalimizda chiqadigan keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.